Ye, бля, 2-1 urishyapti, ha? Хотя mani muammoim emas u. Хотя ajratishim kerak. Aka, g'alati emasmi 2-1 urishish? Sen kimsan naxi? Voy, jala. E, qo'yavering, yotaversin, og'aynisi ham tashlab ketdi-yu. Qattiqroq nimadiringiz bormi? Tili ketib qolmasin, tiliga qo'yilu nimadir. Ye, siz hali qiz bolamidingiz? Nima balo, qiz ko'rmaganmisiz? Boring, nimadir olib keling, qoshiqmi, vilkami? Kim ko'chada qoshiq vilka ko'tarib yuradi? To'xtang, zo'r yo'lini bilaman. Mana bundoq qilasizda. Voy, бля, qanaqa qilib qildingiz? Bunaqa doktor emasmisiz avvalo? Ha, yo'q, kinolarda ko'rganman. Lekin gap yo'q, ikkita bolani shaqillatib tashladingiz-a. Vaqtida qora belbon egasi bo'lganman. Rostdan, yigitingiz siz emas, siz yigitingizni himoya qilar ekansizda. Qanaqa yigit? Yigitim yo'qman. U yordamchi uchun rahmat. Bitta man emas, bu yerda любой odam sizga yordam bergan bo'lardi. Shuni скорый ga qiling, man sal-pal usti boshimga qarab olay. Endi скорый ni chaqirish hojati yo'q. Voy, бля. Hey, telefoningiz. Şimdi ha, nasıl bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana submarina.